Assalomu alaykum ko'pchilik, yaxshimisizlar? Bugun men menga amaliy naf ilib kelgan bir kitobning mazmunini sizlar bilan qisqacha o'rtoqlashib chiqmoqchiman. Agar sizmi menga o'xshash nafga erishishni xohlasangiz, bu kitob mazmunini oxirigacha anglab ko'ring. Buningga faqat 15 minut atrofida vaqtingiz ketar xolos. Kitobning ismi yozib qoldiring, reallik aylantiring. Inglizcha ismi Write it down, make it happen. Bu kitap arzularingiz hamda qo'rqinchlaringizni tasavvur qilish orqali o'zingiz qiyos qilgan cheklamalardan g'olib kelish, shundaqla nishonlaringizni yozib qoldirish usuli bilan reallikka aylantirishning yo'lini ko'rsatib bergan. Agar hayotingizni bir roman deb o'ylasak, siz shu kitobning yozuvchisi bo'lgan bo'lsiz. Gapni yig'ib aytsak, siz hayotingizning yozuvchisi. Agar siz bu ideyani to'g'ri deb qabul qilgan taqdirda, o'zingizning eng cho'nqur arzu-armonlaringizni qog'oz yuziga yozib chiqdingiz deb tasavvur qiling. Bu kitob bunday qilishning to'g'ri ekanligini tafsiliy tushuntirib bergan. Amaliyotda arzularingizni xotirlash, ularni reallik aylantirishingizga yordamda bo'ladi. Nishonlaringizni to'nib yetish va ularga to'g'ri muomala qilish uchun siz nimaga erishishni xohlaydiganligingizni yozib qoldirishingiz kerak. Nurg'un kishilar o'zlarining zodi nimaga erishishni xohlaydiganligi to'g'risida faqat yuzaki qarashga ega xolos. Ko'pincha kishilar pulining ko'proq bo'lishini, xizmatining yaxshiroq bo'lishini, yaxshi ko'radigan odamining bo'lishini va yoki alohida joylarga sayohatga berishni orzu qiladi. Sizning bu yuqoriga o'xshab ketadigan orzularingiz bo'lishi mumkin. Agar arzularingizni reallikka aylantirishni xohlasangiz, arzularingiz texmi inchka va aniq bo'lishi kerak. Shunga men puldor bo'g'im bor deyishning o'rniga bir oshxona ichishga yetarlik pulimning bo'lishini xohlayman deganga o'xshash aniq nishonni muayyanlashtirishingiz kerak. Arzularingizga yetmoqchi bo'lsangiz va nishoningizdan chetnab ketmaslikni xohlasangiz, siz zodi dal nimaga erishishni xohlaydiganligingizni bilishingiz zarur. Siz nishonlaringizni bilgan chog'ingizda ularni qog'oz yuziga yozib qoldirishni unutib qolmang. G'oyalarimizni yozib qoldirishning kuchini ko'rsatib beradigan nurg'un g'albiy hikoyalar bor. Masalan, Amerikalik dangliq kino cho'lpini Jim Carrey yangi aktyor bo'lgan vaqtida u o'ziga 10 millionlik artist bo'laman deb shundoq chekdim birini yozgan. Yillar o'tgandan keyin u bir kinodala az deganda 10 million kirim qiladigan artistga aylangan. Zaytun top mayri Holtz 1966-yili ishsiz qolgan 28 yosh vaqtida 107 nishonini yozib chiqqan. Uning nishonlarining ichida Amerika prezidenti bilan ko'rishish, Zaytun top komandasiga mashqovul bo'lish qatorliqlar bo'lgan. 50 necha yildan keyingi bugungi kunda Holtz asosan degidek hamma nishonlarni reallikka aylantirib bo'lgan. Siz konkret nishon bekitganingizda nishonlaringizning cheklimasi bo'lmaydi. Shundaqdimi siz ba'zi ikkilanishlarga duch kelishingiz mumkin. Shunga qalam va qog'ozning kuchiga sal qarashga bo'lmaydi. Nishoningizga yetishga foydali fursatlarni mingingiz sizga to'nib bera oladi. Tövendagi bayon sizga xili tonishdek anglishi mumkin. Sizning bir yaqininiz yangi mashina setib olganligini deb telefon qildi deb faraz qilsak, u mashinani ko'mish rangli Toyota Yaris deb tonishib turgan bo'lsin. Balki ilgari azaldan bu markalik mashina to'g'risida anglab boqmaganligingizdan o'zingiz hayron qilishingiz mumkin. Lekin siz sirtqa chiqqanda nega borsangiz shu o'xshash markalik mashinani ko'rishga boshlaysiz. Yana texi nurg'unlari ko'mish ranglik. Bu ish qandaqsiga mushundaq bo'lib qoladi deganda, buning javobi dal ulanma qo'zg'atuvchi sistemasi deb tonilgan mingingizning suzish sistemasining bo'lganligidandir. Ulanma qo'zg'atuvchi sistema bizning diqqat yig'ishimizni o'tkirlashtirib beradi. Yangi atani bo'lganlar ulanma qo'zg'atuvchi sistemaga xili tonish. Chunki
Ani shu sistema ularning qatnash shavqin suralari yoki televizorning yuqori ovozlariga o'xshash har xil varang-churang sharoitda uxlab turg'iliqmi yangi tug'ilgan bovuqining kichikkina ovoz chiqarib qo'ygandan uyg'onib ketishiga sabab bo'lganligidandir. Bu dal ularning ulanma qo'zg'atqich sistemasining biologiyalik jihatdan bolasi muhtoj bo'lganligini anglay oladiganga tayyor bo'lib bo'lganligidandir. Siz nishonlaringizni yezib qoldirgandan keyin ulanma qo'zg'atqich sistemangizning filtri sizning intilishingizni qondirish uchun shu nishonlaringizga munosabatli uchurni yoki yip uchurlarini uzluksiz holda izlaydi. Shunga siz o'zingizning bir restoranni ochqidak yetarlik pulim bo'lskan deb yezib qoldirgandan keyin siz bir yig'ilishda birisining o'zining restoranlarga mablag' silish tarixining borligini so'zlayotganligini anglab qolasiz. Agar siz nishoningizni aniq qilib yezib qoldirmagan bo'lsangiz, hargizmi undaq bir odamning bu restoranga mablag' silish to'g'risida gap qilganini bayqamagan bo'lardingiz. Əmdiki məzmunda arzularingizni amalga oshirishingizga to'sqinlik qilayotgan qo'rqinchni qandaq bir taraf qilishni bilib chiqamiz. Qo'rqinchlaringizni yezib qoldirish deganlik ularni itiraf qilish va shundaqla ularning sizni chirmib olgan kuchidan qutulishning bir usuli. Hammamizning degidek g'oyalarimizga bog'langan cho'ng to'salg'ular, ya'ni qo'rqinchlarimiz mavjud. Nishonlaringizni yozganga o'xshashla, ana shu to'salg'i bo'layotgan qo'rqinchlarni qog'oz yuziga yezib qoldirish orqali g'albi yo'lingizni to'sib olgan to'saqlarni tonish va ulardan ular ustidan g'alba qilishga qodir bo'la olasiz. Yangi yozuvchilar uchun qilib aytganda, eng cho'ng to'sqinlik bo'lsa, doim nashriyat tarafidan rad qilinish. Mushu qo'rqinch tufayli nurg'un yozuvchilar o'zlarining asarlarini oz sondagi nashriyatlarga avatidi va shu 2 yoki 3 rad qilish xatlari kelganda voz kechadi. Shu Allah ular o'zini yetarlik iqtidorli emaskanmi bu yoziqchilik jihatdan deb o'ylab, yozuvchi bo'lish orzusidan tezla voz kechib qoladi. Agar ular yezib chiqish orqali o'zlarining rad qilinishidan qo'rqadiganligini oldin itiraf qilgan bo'lsa, bundaq voz kechib yumigan bo'ladi. Ular shunda qilgan bo'lsa, bir qancha rad qilinish xetining faqat bir vaqtlik chekinish ekanligini tonib yetalaydi. Va shuning bilan birga Harry Potterning yozuvchisi J.K. Rowling o'xshash olqishli yozuvchilarning dam qazanishdan burun nurg'un rad qilinish xatlarini topshirib olganligini esiga olgan bo'ladi. Rad qilinishdan qo'rqish va tanqidga uchrash faqat yozuvchilarla duch keladigan masala emas. Nurg'unlarimizda o'rtaq holda yuqoridagi qo'rqinchlar mavjud. Va shu qo'rqinchlar bizning nishon va orzularimizdan voz kechishimizning asosli sababchisi. Qo'rqinch itiraf qilinmaganda u bizning jismimizda taraqqiy qiladi va ijodkorlik shundaqli o'zimizga ishonadigan kuchni chirmab, bizning nishonimizga yetish iqtidorimizni ujuqtirib tashlaydi. Qo'rqinchlaringizni yezib chiqish dal qo'rqinchlar ustidan g'olib kelishning muhim bosqichi hisoblanadi. Lekin yana shuni ta'kidlaymizki, siz qo'rqinchlaringizni amalba aniq ifodalay olishingizcha aniq ifodalab yezib chiqishingiz kerak. Shunda qilganda qo'rqinchlaringizning zodi nima ekanligini bilasiz. Va buni bilgan vaqtingizda ularning sizga bo'lgan kuchi ajizlab boradi. Siz qo'rqinchlaringizni yezib chiqqan chig'ingizda sizdagi ansirash va qo'rqinchlarning nima ekanligini shundaq yaxshi va tafsiliy tonib chiqsiz va shuning bilan birga o'zingizning haqiqiy potensialingizni bayqashga boshlaysiz. Tavanda andisha va qo'rqinchlarni tonishga va bir taraf qilishga yordam bo'ladigan usulni ko'rib chiqamiz. Chaqqan yezish usulini qo'llanib, o'y fikrlaringizning to'silib qilishining oldini oling. Siz qo'rqinchlaringizni tonib yetganingizda shu qo'rqinchlaringizga agishib keladigan ansirashlar va andishlarni hal qilishga tirishsiz. Ansirashlardan qutulishning yaxshi usullarining biri bo'lsa, dal chaqqan yezish usuli orqali shu ansirashlarni yezib ifodalashtirib. Nomidan bilinib turibdiki,
chaqqan yezish, ansirashlar, achchiqlanish yoki o'y fikringizning to'silib qilishiga sabab bo'layotgan ishlarni hal qilish va siz duch kelgan masalani aniq yoritish uchun chaqqonlikni to'xtamay yezishni talab qiladigan bir eziqchilik usuli. Bu usulda siz nimani yezib bo'lganligingizni ko'rish uchun keyningizga qarab qayta o'qib yurmasdan yezishni davomlashtirasiz. Sizning tunji yozgan jumlangiz mundaq bo'lishi mumkin. Men nima yezishni bilmadim va bundaq yezishim bir xil ahmoqonaliqmi qandaq. Lekin bir qancha jumladan keyin siz shu varaqqa qalb so'zlaringizni to'kishingiz mumkin. Mayli hayot sizga qandaq bir qismatni elib kelishidan qat'iy nazar, agar moslashgan bo'lsangizlar, siz nishoningizga yeta olasiz. Nishoningizga qarab ilgirlash sizdan moslashgan bo'lishni talab qiladi. Aeroplanni ma'lum bir manzilga qaratib uchirishdan iborat bir nishonni misol elib ko'radigan bo'lsak, buni texmi yaxshi tushuna olamiz. Statistikada ko'rsatilishicha 90% vaqtda aeroplan nachar havo rayidan saqlanish yoki boshqa aeroplanning uchish yo'lidan chiqib ketish degandek sabablar tufayli o'zining uchish yo'lidan doim qisman chiqib ketishga to'g'ri keldi ekan. Lekin yo'ldan qisman chiqib ketish hargizmi uchquchilarning manzilga yetib berishdan iborat oxirgi nishoniga bo'lgan diqqatining bo'linib ketganligidan derak bermaydi ekan. Ularning yetib bormoqchi bo'lgan manzili o'xshash turaverdi ekan. Faqat shu manzilga bexatar yetib berish uchun ular moslashgan bo'lish kerak ekan, xolos. Bu dal siz nishoningizga yetib berish uchun qo'lni chiq deyishlik o'rtaq falsafa. Shunga hayotda kutilmagan bir ishning har vaqt yuz berib turish ehtimolligi mavjud. Agar boshlanishda nishoningiz yozilgan va sizga aniq bo'lib bo'lgan chaqda shu kutmagan ishlar sizning diqqatingizni yig'ib nishonga qarab ilgirlashingizga to'salg'i bo'lmaydi. Kichikdan boshlash va nishonlaringizni texmi cho'ng ishlarga bog'lash bo'lsa, eng yaxshi harakatlantirgich kuch. Nishonlaringizga yetib berishingizga yordam qiladigan harakatlantirgich kuchlarning biri shu nishonlaringizning biriga yetib berish. Va shuningdan hosil bo'lgan ruhiy ilhomni texmi yuqori nishonlaringizga yetishingizning sakrash taxtisi qilib qo'llanishdan iborat. Eng aniq strategiya bo'lsa, kichik nishonlar bilan ish boshlash va shu tirishqancha cho'ng nishonlarga o'rlab chiqishdir. Shunga agar siz marafonchi yugurish musobaqasiga qatnashmoqchi bo'lsangiz, bir qator kichik orliqli yugurishdan boshlashingiz kerak, orqadan cho'ngroq orliqli yugurib ko'rsangiz bo'ladi. Shu jarayonda o'zingizning kuchingiz va o'zingizga ishonishni qurib chiqa olasiz. Nishonlar o'zaro bir-biriga munosabatli bo'lishi ajoyibsiz. Bir nishonni o'rindab bo'lgandan keyin yuqori palla yana bir nishonni bo'ysundirishingizga yordamda bo'ladi. Hatto o butunlay munosabatsiz bo'lgan taqdirdami, ya'ni ikki nishon bir-birisiga munosabatsiz bo'lsa-mu, texmi cho'ng nishonga yetishning yana bir usuli bo'lsa, orzularingizni faqat o'zingizda cheklab qo'ymasdan texmi ulug'vor ishlarga bog'lash. Bu hargizmi nishoningizni o'zgarting deganlik emas, balki o'zingizning shaxsiy nishoningizga yetishni ko'pchilik va jamiyatning umumiy foydasiga elib boradigan ishlarga elib kirishdan iborat. Masalan, sizning nishoningiz bir kitobni nashr qildirish desak, uni eng oxirgi nishon qilib olishning o'rniga o'zingizning shu kitobdan olgan iqtisodiy foydangizning ma'lum qismini o'zingiz eng yaxshi ko'radigan saxovat organiga iyon qilishni nishoningizga qo'shib olsangiz bo'ladi. Bu xil o'zini qurbon qilish ro'yi orqali siz o'zingizga bir cho'ng harakatlantirgichni qo'shib bo'lasiz. Bundaq bo'lganda agar planlaringizga, ya'ni nishonlaringizga agishib mangmasangiz, ziyon tortadigan odam yolg'iz sizli bo'lmasdan, balki texmi cho'ng kollektiv bo'lgan bo'ladi. Xulosalaganda biz orzu qilib yetmoqchi bo'lgan nishonimizga qo'rqinchlarimiz to'salg'ulik qiladi. Lekin biz orzu qilgan va qo'rqqan barliq ishlarni yezib, o'y fikrimizni ratlab, harakatimizga ta'sir qilish orqali nishonimizga yetamiz. Yezib qoldirish o'ylab qo'ygandan ko'p farqli bir kuchli harakat. Yezib qoldirish bizni hayotimizda
erişmekçi bolgan narsalarni o'zimizga tortadigan magnitga aylantirdi. Agar siz bu kitob mazmunini mushu yerga kelgacha to'liq anglagan bo'lsangiz, sizga texmi cho'ng utuqlar yor bo'lsin. Bu film ostiga bu kitob mazmunidan olgan ta'sirotingizni yezib qoldirishni unutib qolmang. Esingizda bo'lsin, yezib qoldirish reallik aylantirishning birinchi va eng muhim qadami. Aman bo'ling. Kelarki sonni ko'rishaylik. Xayr xo'sh.